Assalomu alaykum azizlar, bugun sizlarga aytib beradigan kasalligimga chalingan bemorlar o'zini bu kasallikka chalingandan keyin ko'pchilik odamlarni orasiga tushishni xohlamaydi. Odamlarni ko'ziga tashlanishni xohlamaydi. O'zida qandaydir kamchiliklarni his qilaveradi. Ya'ni ham jismonan, ham ma'nan u bemorimiz kasallikdan aziyat chekadi. Bu kasalligimiz hammaga tanish vitiligo, ya'ni qo'pol qilib aytganda oq bez kasalligi. Kasallik o'zi nima? Kasallik teri yuzasining rangiga javob beruvchi teridagi melanotit degan nomlanuvchi hujayralarning o'zining xususiyatini, vazifasini yo'qotib qo'yishi oqibatida teridagi o'zgarishlar kelib chiqadi. Kasallik sabablari nima deganda, bu kasallik hech qachon hech kimdan yuqmaydi. Ya'ni mana shu kasallikning, mana shu kasallikka chalingan odamdan o'zimizni olib qochishimiz yoki u bilan salomlashishdan tortishimiz kerak emas, chunki bu kasallik hech qachon hech kimga yuqmaydi. Bu kasallikning sabablari nasliy stress oqibatida yoki masalan organizmda metabolik kasalliklari paydo bo'lganligi oqibatida, qalqon simon bezning o'zgarishi oqibatida yoki masalan moyaklarda yoki masalan tuxum donlarida gormonal buzilishlar oqibatida yuzaga kelishi mumkin. Kasallik belgilari tana teri yuzasida oq yoki fil rangiga o'xshash dog'lar paydo bo'la boshlaydi. Ya'ni aslida dog' paydo bo'lmaydi, mana shu joylarining rangi yo'qola boshlaydi. Bu ranglar tananing har qanday joyida uchrashi mumkin. O'zgargan joy hajmi tobora kattalashib boradi. Ya'ni yoki bo'lmasa bitta joyga chiqib, yo'qolib ketib, keyingi joyga yana chiqishi mumkin. Vitiligo kasalligini boshqa kasallikdan aniqlashning, farqlashning eng oddiy usuli mana shu oqargan dog'da joylashgan teri tuklari, ya'ni yun, jun, tuk. Mana shu narsalar ham rangini yo'qotadi. Ya'ni oq rangga kirib qoladi. Demak, oq dog'larning orasidagi chiqib turgan tuklarning rangiga e'tibor berib qarasangiz, vitiligo kasalligida o'sha tuklar ham rangi o'zgargan bo'ladi. Kasallikni hozirda aniqlashning 5-6 ta usullari, ya'ni zamonaviy apparatlar yordamida usullari mavjud aniq tashxis qo'yish uchun. Vitiligo kasalligini davolash hozirda dunyo bo'yicha 5%gina pog'onani egallaydi. Bu degani 100 ta vitiligoga chalingan odamdan faqatgina 5 tasi to'liq davolanib ketishi mumkin. Endi ammo kasallikning terida keng tarqalib ketishini olishning usullari mavjud. Bu degani teridagi o'zgarishlar bitta joyingizdan yana boshqa joylarga, ayniqsa yuzlarga tarqalib, yuz qismlariga tarqalib ketmasliklari uchun quyidagi amallar ishga qo'yilgan. Ya'ni selektiv fitoterapiya olish, ultrafiolet nuridan nurlanish, lazer terapiya yoki bo'lmasa gormonal terapiya orqali kasallikni boshqa joylarga tarqalib ketmasligini oldini olishga erishib bo'ladi. Kasallikka chalingan odamni boshqa odamlardan ajralishi uchun hech qanday sabab yo'q. Azizlar, bu kasallik mana shu kimga chalingan bo'lsa, bu sizning Alloh taolo tomonidan yoki bo'lmasam taqdir tomonidan peshonangizga yozilgan bir sinov. Bu kasallik ham deb bo'lmaydi. Bu o'zgarish tufayli siz hech qachon o'zingizni boshqalardan kamsitishga o'rningiz yo'q. Hamma bilan teng huquqlisiz. Hamma bilan teng sog'lomsiz. Ya'ni bu kasallik bu teriga chiqqan o'zgarishlar bo'lsa ham ko'pgina marralarga erishgan donishmandlar, olim professorlar bor. Shunday ekan, bu kasallikni hech qachon o'zingizda kamsitish deb bilmang. Sizlar salomat bo'ling.